Ассалаумағалейкум! Бүгін бізде Chevrolet 12 автокөлігі, өзіміздің 14 көлік тұр. Чехол тұр, панельге накидкамызды қойдық. Бірнеше панельге накидка, қара түстен алькантара, рулевой чехол кожа мен алькантара аралас, көрсеңіздер. И чехолдары тоже кожа мен алькантара аралас, полный қап қара түстен, ортасы алькантара материал, подогрев сиденья, обдув сиденья, барлығын өткізеді. Ал мынау поликтарымыз порогымен, барлығы идеальный, сиденьяның астына дейін жуылып тұрады. Екінші вариант, есік легкий жауып тұр. Одан кейін артқы сиденьяға чехолдарымыз, арттары полный уже заводской қалташасымен. И мынау поликтарымыз сиденьяның астына дейін толықтай жауып тұр. Мынау артқы жағы, мына порогымен, мынау екінші.